qiyomatdan qo'rqinglar. Yo Alloh deymiz u, vujudda titroq. Qalblarni og'ritib kelmoqda qiynoq. Ko'zlar ochiq lekin ko'rmaydi bir zum. G'amga botish o'rniga yuribmiz quvnoq. Sotib yuribdilar Alloh nomini. Jigarlar bir-birin ichsa qonini, otalar pul uchun qizlarini sotsa, yigitlar qimorga tiksa orini. Sahnada ovozsiz zog'lar sayrasa, sharmanda ishlarga dillar yayrasa, onalar puldorroq o'g'ilni suysa, aka-uka bir-biriga tishin qayrasa, sabrni unutib qo'ysalar yora, ayol degan erini yursa-ya aldab, yetimlar kun emas, soatlab ortsa, yosh qizlar husnini qo'ysalar narxlab. Haqiqat bo'lmasa, pora bor joyda, puli ko'p o'zicha chiqarsa qoida, vatandosh do'stlarni qullardek sotsak, islom ahlidanman deyish ne foyda? Imomlar to'rt xotin olishsa bo'lsa, shu ishni qilganlar ustidan kulsa, rash qilish ekan deb er bo'lsa jallod, yigit qiz nikohsiz bir uyda tursa. Eh inson, qiyomat kelmoqda uyg'on, hech bo'lmasa ozgina qolgandir vijdon. Har kuning g'animat, o'tmoqda bilgin, keyin senga berilmas hech qanday imkon.